Bugun biz nafaqat bir oila, balki yangi O'zbekistonning bilimli va global fikrlaydigan yoshlarini ko'rib turibmiz. Abdulaziz Suyarov va Xadija Suyarova davlat granti asosida xorijda tahsil olib, yuqori natijalarga erishgan yosh oilalardan biri. Ular nafaqat ilm yo'lida, balki hayotda ham bir-biriga tayanch bo'lib, o'zaro qo'llab-quvvatlash va ishonch asosida mustahkam oilaviy muhitni shakllantirgan. Meni kontekstimda men uchun bo'lgan eng katta yutuq bu o'zimda shaxsiy hayotimda muvaffaqiyatli qura olish bo'lgan. Ya'ni to'g'ri turmush o'rtoq tanlash, birgalikda rivojlanish bo'lgan. Mana shu meni eng katta yutuqim deb hisoblayman. Chunki biz hamma yutuqlarimiz biz bitta oila bo'lganimizdan keyin boshlangan. Birinchi navbatda ko'p farzandli oilada tug'ilganman. Ya'ni oilamizda 6 ta farzand bo'lgan va men 3-qizman, 5 ta qiz 3-chisi va eng kichkina ukam bor. Ayam o'qituvchilar, dadam asfalt zavodida ishlaydi. Hammamizda o'qimishli bo'lishimizni xohlagan. Ular tinim bilmay ishlagan, ikkalasi ham. Ayam yaqinda pensiyaga chiqdi, lekin ungacha juda ham qattiq mehnat qilgan, sohasini eng yaxshi ko'rgan o'qituvchilardan bittasi bo'lgan. Va ular uchun bizlarda o'qishga kirishimiz uchun yordam berish oson bo'lmagan. Birinchi navbatda bakalavrga kira olishimda o'zi o'sha davr uchun mo'jiza bo'lgan bizda oilamizga. Chunki yillab litseyga yuborishga sharoitlar bo'lmagan yoki yillab repetitorga berishga ham sharoitlar bo'lmagan uydagilarda. Shunday bo'lsa ham to'g'ri tarbiya bergan, fundamental bilimlar bizni kelajakdagi hamma o'zimiz xohlagan maqsadlarga yetishishimizga eng katta asos bo'lgan deb o'ylayman. Va biz repetitorlarga bormagan bo'lsak ham, shuning uchun tez o'zlashtira olish qobiliyati, tushuna olish qobiliyati, moslashish qobiliyatlari bizda shunday shakllangan. Va bakalavrga o'qishga kirganimdan keyin u yerda turmush o'rtog'imni uchratganman. 2-kursimda biz birgalikda forumlar tashkillashtirganmiz, ko'p tadbirlar o'tkazganmiz, aktivist yoshlardan bo'lganmiz. Payti talaba edim. Samarqand iqtisodiyot va servis institutida endi bitiruvchi sifatida ta'lim olayotgan vaqtimda turizm sohasida ta'lim olganim uchun turizm sohasidagi loyihalarni qilardim. Bitta festival o'tkazgandim talabalar uchun, yoshlar uchun Markaziy Osiyodagi va volontyorlar yig'ganman. O'zim bosh tashkilotchisi bo'lib, o'sha payti men o'zim Samarqand iqtisodiyot servis institutida o'qigan bo'lsam, Xadija Samarqand davlat chet tillari institutida adashmasam birinchi bosqich talabasi, birinchi bosqich tugatgan. Bir 50 ga yaqin volontyorlarni yig'gan bo'lsam, ularning ichida bor, juda ham harakatchan, aqlli, ko'p joylarda maslahat bera oladigan va o'zini ishini professional ustasi. 2 yil unga yaqin loyihalarni birgalikda qilganmiz, bitta jamoa sifatida. Keyin taqdir bo'lgan bo'lsa kerak, o'sha o'zim ota-onamga Xadija haqida aytib berganman. Keyinchalik men masalan Jizzaxdanman. Hech qanaqa masalan ota-onamiz ham tanish emas. Jizzaxning ham Baxmal tumani u payti. Baxmal tumani nima uchun mashhur bo'lgan? Birorta svetofor ham bo'lmagan. Eng chekka tumanlardan bittasi. Ya'ni Xadija Al-Buxoriyda. Bu Samarqanddagi eng turistik markaz, juda ham ko'p sayyohlar boradigan, u bizning tumanga qaraganda anchayin rivojlanganroq. Masalan, kim o'ylabsiz, o'sha Baxmalga qizlarni berishgan, ishonib. O'sha yillarda IELTS olganman. Mana shu IELTS olishim ham, faol bo'lishim ham keyinchalik El-yurt umidi jamg'armasi stipendiyati bo'lishimga asos bo'lgan deb o'ylayman. Chunki bu stipendiyani ham shunchaki faqat yaxshi o'qigan talabaga emas yoki yoshlarga emas, balki har tomonlama mukammal yetishgan yoshlarni ko'rishni xohlaydi El-yurt umidi jamg'armasi stipendiyati sifatida ham. O'shanga tanlovdan o'ta olishimga ham shu bakalavrdagi fundamentlarim, ota-onam qo'ygan fundamentlar katta sabab bo'lgan. Birinchi o'rinda bu oilam juda ham katta yutuq. Biz Xadija bilan birgalikda hayotimizni boshlaganimizdan keyin aksariyat yutuqlarimizga birgalikda erishganmiz. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, tushunib, ba'zi bir joylarda bir-birimizga o'rganib o'sha yutuqlarga erishganmiz. Shuning uchun oilani men har doim eng katta yutuq deb hisoblayman. Bundan tashqari faoliyatimda ham shunaqangi katta imkoniyat berilganki, hozirgi kundagi faoliyatim Yoshlar ishlari agentligida bevosita o'sha direktori strategik masalalar bo'yicha maslahatchi sifatida davom ettiryapman. Bu ham juda ham katta yutuq. Yurtboshimizni jamoasi sifatida butun O'zbekistonda eng ko'p aholining eng katta qismi bu yoshlar bo'ladigan bo'lsa, yoshlarni o'sha kelajagiga, yoshlarni faoliyatiga hissa qo'shish, strategik jihatdan ularni o'sha 5 yil, 10 yil, 20 yillik O'zbekistonning kelajagini yaratib beradigan hujjatlarni, g'oyalarni berish imkoniyati ham bu menimcha bu ham hammada ham bo'lmaydi. Bu ham O'zbekistonda 20 million yosh bo'ladigan bo'lsa,
shularni orasida mana shunday imkoniyatga ega bo'lishim juda ham katta yutuq deb hisoblayman. Undan tashqari oliy ta'lim muassasalarida ham o'sha chetda ta'lim olib keldik. El yurt umidi jamg'armasi O'zbekistonda yoshlarni xorijiy nufuzli oliy ta'lim va ilmiy markazlarda o'qitishga ixtisoslashgan davlat jamg'armasi bo'lib, har yili yuzlab iqtidorli yoshlarga bakalavriat, magistratura va doktorantura bosqichlarida to'liq moliyalashtiradigan grantlar taqdim etadi. Dastur doirasida ta'lim xarajatlari, yashash va yo'l puli qoplanadi. Bitiruvchilar esa olgan bilim va tajribasini yurt taraqqiyoti yo'lida qo'llash uchun O'zbekistonga qaytib ishlash majburiyatini oladi. 2022-yilda biz oilaviy Toshkentga ko'chib kelganmiz. Bu yerda yoshlar viloyatlardagidan ko'proq rivojlangan, bularda kattaroq maqsadlar bor. Bizda avval faqat maqsadimiz o'qishga kirish va yaxshiroq joyda ishlash bo'lsa, bu yerga kelib ko'rganmiz. Bu yerdagi yoshlar allaqachon 5-6 qadam oldinda viloyatdagilardan. Bu yerdagilar xalqaro maydonda o'zini sinab ko'rishdi, xalqaro maydonda ham o'zini ko'rsatishdi, harakat qilayotgan, juda ham inspiring, ya'ni ilhomlantiruvchi yoshlarni uchratganmiz va shunaqa yosh liderlarni tayyorlash dasturlaridan bittasida El yurt umidi jamg'armasi borligini eshitganmiz. Bizda ikkalamizda ham xorijda o'qish orzusi bo'lgan. Aynan o'qiganda ham eng zo'r ta'lim beradigan Buyuk Britaniyada o'qishni orzu qilganmiz. 6-sinfda ingliz tilida Fly High kitobi bor-ku, unda Big Ben rasmi bor ingliz tilida. O'sha yerga aniq borib o'qib ko'ramiz degan orzu bo'lgan, lekin bu narsa shu 2022-yilgacha qo'l yetmas orzudek bo'lganda, shunchaki orzu qilasiz, lekin hech qachon erisha olmasligingizga amin bo'lasiz-ku. Shunaqa orzulardan bittasi bo'lgan. Chunki ikkalamizni ham oilamizdan hali xorijga sayohatga ham chiqmagan hech kim. O'qishga borish bu shu boshqa daraja. Allaqachon o'shaning uchun kelganmiz. El yurt umidi jamg'armasi stipendiyasi haqida eshitganmiz. Eng asosiy talabi o'sha bu stipendiyaga topshirayotgan yoshlar dunyoda global top 300 ga kiruvchi, eng yuqori reytinglarda turuvchi universitetlardan bittasiga qabul xati olgan bo'lishi kerak va u yerda juda ham ko'p yoshlar orasidan faxrli saralab olinganmiz. Bu juda ham katta faxr, chunki bizga bu davlat tomonidan berilgan ham imkoniyat va juda ham katta mas'uliyat, ham ishonch. Buyuk Britaniya birinchidan ta'lim falsafasi shakllangan mamlakat. Hozirgi zamonaviy universitetlar konsepsiyasi, oliy ta'lim konsepsiyasi Buyuk Britaniyada yaratilgan eng eski universitetlar o'sha Cambridge, Oxford va hokazo universitetlar. Amerika Qo'shma Shtatlarining ham asosiy modeli o'sha Buyuk Britaniyadan kelgan. Buyuk Britaniyada ta'lim juda ham qiyin, o'qish jarayonlari oson emas. Bu yerda tanqidiy fikrlash bor, juda ham ko'p akademik nuqtai nazardan o'ziga yarasha og'irliklari bor, yuklari bor va hokazo. Shuning uchun va Buyuk Britaniyani akademik nuqtai nazardan, ilmiy tadqiqotlar nuqtai nazardan obro'si boshqa universitetlarga qaraganda, boshqa davlatlarga qaraganda yuqoriroq. Shuning uchun ham biz Buyuk Britaniyani tanlaganmiz. 100% biz ta'lim olamiz va olgan ta'limimiz bo'yicha O'zbekistonga qaytib kelamiz, O'zbekistonda o'zimizni bilimimizni ishlatamiz degan ma'noda biz Buyuk Britaniyani tanlaganmiz. Xorijda tahsil olish jarayonida uchraydigan turli qiyinchiliklarni birgalikda yengib o'tish, maqsad sari birdamlik bilan intilish ushbu yoshlarning eng muhim ustunliklaridan biriga aylandi. Bugun esa ular orttirgan bilim va tajribani yurt taraqqiyoti yo'lida samarali qo'llayotgan bir paytda oilaviy hamjihatlik va o'zaro qo'llab-quvvatlash yanada muhim omil sifatida namoyon bo'lmoqda. Men O'zbekistonda faqat bakalavrda o'qib, xorijda magistratura o'qishga bordim. Magistratura tabiiyki ko'proq ilmga asoslangan bo'ladi. Bakalavrda ko'proq mahoratga, skillga yo'naltirilgan bo'ladi-da. U yerda ko'proq qiyinroq bo'ldi, chunki ilmiy maqolalar o'qish, kitoblar o'qish, mana shu asosiy katta farq. Ikkinchi farq, magistratura keysida aytadigan bo'lsam, ko'proq talabani individual shaxs sifatida, mustaqil fikrlovchi, tanqidiy fikrlovchi shaxs sifatida yetishtirib chiqarishga qaratilgan. Sizda ya'ni hard skills va soft skills degan narsa bo'lsa, hard skills ya'ni o'rgansa bo'ladigan, odam o'zi harakat qilsa, istalgan momentda hech kimning yordamsiz ham o'rgansa bo'ladigan skilllar. Lekin u yerda ko'proq shaxsda soft skills, yumshoq mahoratlarni o'rgatishga qaratilgan. Ya'ni professorni kelajakda siz magistraturani bitirganingizdan keyin kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, o'qituvchilarsiz, professorlarsiz yoki oldingizda kimdir sizni yetaklab yurmasa ham o'zini boshqara oladigan shaxs sifatida yetishtirib chiqarishga qaratilganligini tushunganmiz. Bizga birorta topshiriq berganda o'sha narsani qanday qilishni 0 dan 100 gacha o'zlari bitta-bitta yo'nalish bermasdi. O'zimizga tashlab berardi. Sen buni qanday qilgan bo'larding?
deb o'zingizga qiyin vazifani beradi va o'shanda siz birinchi strategiya ishlab chiqishingiz kerak o'zingizga. Buni qanday bajarasiz? Va bu yerda birorta xato qilsangiz, u o'qituvchiga ham aybni to'nkab qo'ya olmaysiz. U sizga noto'g'ri o'rgatgan deb. O'zingizga hamma mas'uliyatni beradida. Shu menimcha eng katta o'rgangan narsamiz bu mas'uliyatni o'zimizga olish va birorta ayb ish qilsak ham o'zimiz shunga yechim topish va xatolardan qo'rqmaslikni o'rgatadi deb o'ylayman. Mana shu ham katta farq. Chunki bizga e'tibor bersangiz, hali ham o'qituvchi markazda, asosiy spotlight o'qituvchida va o'quvchilar faqat o'rganuvchi. O'qituvchida hamma bilim bor va u o'quvchiga berish kerak hammasini. Yo'qda boshqacha. Ya'ni dunyoda bilim cheksiz. U faqat o'qituvchi orqali kelmaydi. Sizga qanaqa qilib o'rganishni o'rgatadi. O'zingiz xohlaganingizcha qaysi bilim sizga qiziq bo'lsa, o'shani o'zingiz o'rganishni o'rgatadi. Boshliqdan ham kelajakda ish joyi bo'ladigan bo'lsa, bunaqa ta'lim olganingizdan keyin rahbardan buyruq kutmaysiz. O'zingiz ijodkorona yondashasiz, ko'proq mustaqil yondashasiz. Hamma topshiriq faqat rahbardan kelishi emas, o'zingiz ko'proq tashabbuskor bo'lishni o'rganasiz. Lekin shu ta'limdagi fundamental falsafiy mana shu ikki xillikda biza menimcha oltin o'rtalikni topishimiz kerak. Chunki to'liq hammaga ham mustaqillik berib yuborib bo'lmaydi. U uchun odam o'zi mustaqil bo'lishga tayyor bo'lishi kerak. Va bizdagi ustoz shogird an'anasi, hamma narsani ustoz aytgandek qilish ham to'liq xato emas. Mana shu yerda balansni ushlashni bilish kerak. Kerakli joyda kattalardan, tajribasi yuqori odamlardan o'rganishni va kerakli joyda o'zi mustaqil qaror qilishni bilish kerak. Menimcha hozir O'zbekistonda ham ta'lim tizimi sekin-sekin shu yo'nalishga qarab ketyapti. Chunki bu yerda ta'limda to'liq xato yoki to'liq to'g'ri degan narsa bo'lmaydi. Va g'arbliklar ham yildan-yilga ta'limini update qilib boryapti, ya'ni o'zgartirib boryapti. Chunki bularda ham ta'lim tizimida sekin-sekin vaqt o'tishi bilan bilinadi. Xato qanaqa xato bo'lsa, kamchilik bo'lsa, ta'lim hozir sodir bo'layotganimiz u vaqtda bilinmaydi. U yerda qanaqa kadrlar yetishib chiqsa, o'sha natijalari ta'lim qanchalik to'g'ri yoki xato bo'lganini aytadi. Juda ham ko'p o'qirdik. Ilmiy maqolalar, olimlar bilan suhbatlashish, professional etiketlar, akademik integrity deyiladi, u akademik munosabatlar bu yerda boshqacharoq. Ya'ni siz har bir qilayotgan ishingizni tanqidiy fikrlash bilan isbotlab berishingiz kerak. Har bir olgan kimnidir ilmiy ishlardan foydalansangiz, uni ko'rsatib berishingiz kerak. O'sha boshqalarning o'sha ishini hurmat qilish. Eng muhim narsa o'sha professor o'qituvchilar bilan munosabat. Professor o'qituvchilarga haqiqiy professional sifatida murojaat qilasiz. Ikkinchi navbatda har bir olayotgan bilimni jamoaviy, ya'ni kursdoshlar bilan birgalikda o'zimiz jamoa tuzardik va o'sha jamoa bilan birgalikda amaliyotda qo'llashga harakat qilardik. Lekin u yerda shu narsaga birdaniga ko'nikkanmiz. O'zbekistonda ta'lim olganmiz, lekin bu yoqqa borsa ko'pchilik aytadi, qiyin bo'ladi. Yo'q, borib ko'nikib, yaxshi distinction degani o'zi a'lo baholar bilan ta'lim olib qaytib kelganmiz. Abdulaziz nafaqat ta'lim sohasida, balki tadbirkorlik yo'nalishida ham yuqori natijalarga erishdi. Uning itin.uz startup loyihasi startup tashabbuslari tanlovida g'olib deb topilib, 5000 AQSh dollari miqdoridagi grantni qo'lga kiritdi. Bundan tashqari u O'zbekiston uchun 100 g'oya respublika tanlovida ham muvaffaqiyat qozonib, mamlakatning eng faol 100 nafar yoshlari qatoriga kirdi. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligiga ishga kirishim kerak edi. O'zimni sohamdan kelib chiqib, lekin Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligida vakansiya bo'lmagan o'sha payti. Tezroq ish topishim kerak edi. Shuning uchun Yoshlar ishlari agentligida meni ishga chaqirishgan. Juda ham katta imkoniyat bo'lgan. Men eng katta, eng yaxshi qarorlardan bittasi deb hisoblayman karyerada va eng katta qilingan ishlardan bittasi innovatsiyalarga nisbatan davlat tuzilmasida katta o'zgarishlarni, katta fikrlarni biz olib kelyapmiz. Har qanday el yurtimiz jamg'armasi stipendianti sifatida keysida ham ko'rsak bo'ladi, o'zimiz keysimizda ham ko'rsak bo'ladi. Bu ishlash prinsipi. Ya'ni innovatsiyalar nima uchun O'zbekiston uchun muhim? O'zbekistonda aholi eng katta resurs, ya'ni tabiiy resurslar nuqtai nazaridan O'zbekistonni juda ham bir boy deb hisoblash qiyin. Tabiiy resurslar, mineral resurslar va hokazolar nuqtai nazaridan. Yoshlarimiz esa ko'p. Va aksariyat yoshlarimiz o'qiydigan, ta'lim oladigan, mehnatkash, qaysi davlatga boradigan bo'lsa, o'sha davlatda har doim a'lo baholar bilan o'zini yuzini yorug' qilib qaytadigan yoshlar. Bu eng katta resurs bo'lgandan keyin nima qilish kerak? Innovatsiyalar qilish kerak. Bilimlardan insonlarning muammolarini hal qilib, o'sha hal qilingan yechimlarni mahsulot sifatida bozorga olib chiqish kerak. Buning uchun tashkilotlar nima qilish kerak? Tashkilotlar flat organization degan tushuncha bor. Flat organization degani bu faqat vertikal emas, balki gorizontal ishlash. Ya'ni har bir insonning fikrlarini to'g'ri qabul qila olib, unga strategik munosabat bera olib va loyihalar keysida ishlash. Tasavvur qiling,
har bir davlat tashkilotida xodimlar ijro qilmasa-yu, ijrolar bilan shug'ullanmasa-yu, har bir xodimning o'z loyihasi bo'lsa. Xuddi bironta vazirlik emas-u, Google'ga o'xshaydigan kompaniyalar va hokazo. Mana shunaqangi madaniyatni biz mana Yoshlar ishlari agentligida qilyapmiz. Yoshlar ishlari agentligida shunaqangi madaniyat hosil bo'lganki, xodimlar ijro bilan emas, loyihalar bilan o'sha yoshlarning muammolarini hal qiladi. O'tgan yil O'zbekiston Respublikasi Prezidentining startaplar bo'yicha qarori imzolandi va bu qarorda ham o'z g'oyalarimni berish imkoniyatiga ega bo'ldim. Ya'ni o'sha startaplarni qanaqa tasavvur qilamiz, buni ham xalqaro tajribada olgan bilimlarimiz bunda qo'l keldi. Va hozirgi kunda bitta juda ham katta yoshlar uchun imkoniyat bo'lyapti. Xudo xolisa yaqin kunlarda imzolansa kerak. O'zbekiston yoshlari, yangi O'zbekiston yoshlari 2030 strategiyasini ishlab chiqyapmiz. Bu ham men o'ylayman faxrlansa arziydigan har qanday o'sha el yurt umid jamg'armasi stipendiyati birinchidan nafaqat stipendiyat sifatida, mutaxassis sifatida katta g'urur. Xadicha Suyarova Sing Song loyihasi asoschisi sifatida ingliz tilini o'rgatishga innovatsion yondashuvni joriy etdi. U mashhur qo'shiqlar orqali til o'rgatishga qaratilgan ingliz tili qo'shiqlar bilan kitobi va startapini ishlab chiqdi. Loyiha Arizona shtati universitetining TESOL kursida o'zlashtirilgan zamonaviy metodikaga asoslanib, dars jarayoniga musiqani samarali integratsiya qilishni nazarda tutadi. Muallif izlanishdan to'xtamay ta'lim sohasida yangi g'oyalar ustida ishlashda davom etmoqda. El yurt umidi jamg'armasi iqtidorli yoki harakatchan yoshlarni yuborish bilan bir vaqtda qaytib kelgandan keyin O'zbekistonda ularga ish topib berish, yana ish topib berganda ham texnik vazifalarni bajaruvchilar sifatida emas, balki o'zini ko'rsata oladigan, qobiliyatlarini sinab ko'rishga platforma yaratib bera oladigan shunaqa dasturga aylangan hozir. Biz ham qaytib kelganimizdan keyin, masalan, shaxsan o'zim El yurt umidi jamg'armasi stipendiyati bo'lganligim uchungina Qishloq xo'jaligi vazirligiga ishga qabul qilinganman. O'zimning yo'nalishimga to'g'ri keladigan, ilm-fan, ta'lim yo'nalishiga to'g'ri keladigan boshqarmaga yetakchi mutaxassis sifatida ishga olgan. Bu juda ham mas'uliyatli bo'lgan, sababi u boshqarmada 10 ta universitet, 20 ta ilmiy tadqiqot instituti va 5 dan ortiq ilmiy markazlarga koordinatsiya qiladigan boshqarma hisoblanadi. Bunda ish ob'yomi juda ham katta. Qishloq xo'jaligi sohasida 10 ta universitet bor. Men ishga kirgan vaqtim 9 ta edi va o'shanda bitta narsani guvohi bo'ldim. Ishga kirganimga hali 1,5 yil bo'lsa ham qaytib kelganimizdan keyin menga shunaqa ishonch bildirildi. Shu vazirlikda yangi universitet ochdik. Ya'ni Tusho universiteti Samarqandda Italiya universitetini qo'shma kampusini tashkillashtirdik. Shu ishga kirganimdan keyin va bunda menga koordinatorlik vazifasi berilgani men uchun juda ham katta mas'uliyat, ham ishonch. Bu birinchi navbatda o'zimda olib kelgan bilimlarimni O'zbekistonga qo'llash imkoniyatini beradi. Ikkinchi navbatda o'zimni ko'rsata olish, o'zimni sinab ko'rish va hozir men yosh bo'lganim uchun ham menga bular juda ham qiziq. Yangi topshiriqlar bersa, mas'uliyatli vazifalar bersa, men ularni sinab ko'rgim keladi. Bu faqat o'zimni ko'rsatish uchun emas, bu haqiqatan bizga davlat katta investitsiya kiritgan. Borib o'qishimiz, viza xarajatlari, men o'qigan universitetim arzon bo'lmagan. 1 yillik magistraturasini o'zi 40 ming dollardan ortiq bo'lgan, 50 mingga yaqin. Va buncha mablag'ni menimcha borib qora ishchi bo'lib ishlab, to'lab o'qiganimda bunaqa bilim olib qaytmasdim. U yerga borib men faqat o'zimni rivojlantirishga bemalol vaqt ajrata olganman. Va bundan tashqari qaytib kelganimdan keyin juda ham ko'p xalqaro loyihalarga koordinatorlik qilish imkoniyati berildi. O'sha Qishloq xo'jaligi vazirligida Tusho universiteti bilan muzokaralar olib borib, 35 nafar o'zbekistonlik agrar sohada bitirgan talabalarni bakalavrda bitirgan, xuddi o'zimizdek magistraturaga o'qishga yuborishga men koordinatorlik qilganman. Bu loyihani ham menga berganida birinchi qayerdan boshlashni bilmaganman, chunki universitetdan shunday qaytib kelgan odam, shunaqa yuqori turuvchi tashkilotga ishga kirganman va shuncha mablag' ajratiladi bu loyihaga, siz shu o'quvchilarni saralashga bosh qosh bo'lasiz. Bu juda ham katta mas'uliyat, 35 kishining hayoti. Lekin loyiha muvaffaqiyatli bo'lgan. Hozir o'quvchilarimiz birinchi guruh ketganlar bitirib qaytadi, ikkinchi guruh ketganlar birinchi kursda tugallayapti. Va ularni ko'rganimda, ular qanaqadir yutuqlarga erishganini ko'rganimda, qanchadir miqdorda hissam qo'shilganligini his qilib, shunaqa davlatga kerak bo'ladigan strategik yo'nalishda ular bilim olib qaytadigan kadrlarni saralab yuborishga hissa qo'shganimdan doim faxrlanaman. Bundan tashqari yana xalqaro loyihalar bilan shug'ullanaman vazirlikda. Ya'ni bittasi, bilasiz, UNESCOda madaniy meroslarni ro'yxatga olish bor. Ya'ni Samarqanddagi Afrosiyob yoki Buxorodagi, Xivadagi madaniy meroslar xuddi shunday agrar sohada butun dunyo global ahamiyatiga ega bo'lgan agrar meroslar ro'yxati bor.
va hali O'zbekistondan endi birinchi arizani topshirdik. Mana bu loyihamiz bo'yicha hali Markaziy Osiyodan faqat bittagina loyiha kiritilgan. Bu Tojikistonda Olmosi vodiysidagi olma, o'sha o'ziga xos agromeros tizimi ro'yxatga kiritilgan. O'zbekistondan birinchi bo'lib Farg'onadagi ipakchilik bo'yicha loyiha tayyorlanib, bizlar o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi FAO tashkilotining GIAHS Global Important Agricultural Heritage Systemsga birinchi loyihamizni arizasini yuborganmiz. Ariza ko'rib chiqilyapti. Bu Farg'ona vodiysidagi ipakchilik tizimi. Qanchalik bu xalqning an'anaviy urf-odatlariga asoslanganligi, qanchalik suv ekologiyaga yaxshi ta'siri borligi, xalq farovonligiga ta'siri borligi hisobga olinib, birinchi o'sha bo'yicha ariza tayyorladik. Endi o'shani bu global ahamiyatga ega bo'lgan agromeros tizimlari bo'lsa, O'zbekistonda milliy modelini yaratish bo'yicha ishlayapmiz. Milliy ahamiyatga ega bo'lgan agromeros tizimlari. Bu agar amalga oshadigan bo'lsa, juda ham katta loyiha bo'ladi va agrar sohaga ham e'tiborni yana ham kuchaytiradi. Buni turizmga ham bog'lamoqchimiz. Mahalliy aholini o'sha an'anaviy usulda hali ham agrar soha bilan shug'ullanayotgan, dunyoga ko'rsatsa bo'ladigan turistik qishloqlarga aylantirish imkoniyatini beradi. Xadicha shu narsani taklif qilgan Qishloq xo'jaligi vazirligiga Italiya, Markaziy Osiyo universitetlari hamda O'zbekistonning qishloq xo'jaligi sohasidagi universitetlar birgalikda alyans tashkil qilyapti. Bu nima degani? Endi Yevropani eng mashhur qishloq xo'jaligidagi eng yaxshi universitetlar o'zi Italiyada. Eng yaxshi universitetlari sohadagi Markaziy Osiyoning eng yaxshi universitetlari va O'zbekistonning qishloq xo'jaligi sohasidagi universitetlar birgalikda bitta hamjamiyatga birlashadi. Ya'ni sifat nuqtai nazaridan ular bir-biridan fikr almashadi. Ular teng darajaga ega bo'ladi va har doim talabalar almashinuvi, rektorlar almashinuvi, o'qituvchilar almashinuvini uzluksiz ta'minlab boraveradi. Bunaqa tajriba qayerda bor? Amerika Qo'shma Shtatlarida Ivy League, ya'ni Pechak ligasi degan ligasi bor. Bu ligada eng yaxshi universitetlar birlashgan. Ular nima uchun bunaqa alyansni qilishganki, tajriba nuqtai nazaridan bir-biridan ortda qolib ketmasin. Ertaga talabalar o'qishga topshirayotganda ham bitta universitet nomini aytmaydi. Universitetning o'rniga hozirgi yoshlardan so'rasangiz, men Ivy League'dagi yoki bo'lmasa Buyuk Britaniyadagi Russell guruhdagi universitetga men o'qishga kiryapman. U mahalliy aholi uchun ham juda ham katta faxr. Endi xuddi mana shunaqangi tizim O'zbekistonda ham paydo bo'ladi. Ya'ni mana shu alyansga kirgan universitetda o'qiyapman. Bu Yevropada, bu Markaziy Osiyoda, xalqaro maydonda tan olinadigan universitet degan tushunchani beradi. Mana shuni taklifini hozir ilgari surib, mana shu loyihani ustida ishlayapti. Bu juda ham katta faxr. Farzandlari bilimli, sog'lom va jasur bo'lgan xalqning kelajagi shubhasiz yorug'. Shu nuqtai nazardan davlat rahbarining yoshlar bilan doimiy muloqoti alohida ahamiyat kasb etmoqda. Yoshlar kuni munosabati bilan o'tkazilgan uchrashuvda ham yoshlarning taklif va g'oyalariga keng o'rin berildi. Ana shunday tashabbuskor yoshlardan Xadicha Suyarova turizm salohiyatini oshirishga qaratilgan itin.uz loyihasini taqdim etdi. Ushbu tashabbus nafaqat turizm infratuzilmasini rivojlantirish, balki oddiy aholi uchun ham qo'shimcha daromad manbalarini yaratishni maqsad qilgani bilan ahamiyatlidir. O'tgan yili men uchun tarixiy voqea bo'lgan. Yoshlar kuni munosabati bilan 30-iyunda yoshlar va prezidentimiz o'rtasida muloqot bo'lgan. Bunda prezidentga sanoqli yoshlar o'zlarining loyihalarini taqdim etishgan. Men ham o'shanda bizni ham oilaviy, ham o'zimni hissam qo'shilgan itin.uz loyihasini taqdim etganman. Bu loyihamiz maqsadi mahalliy turizmni rivojlantirishga qaratiladi. Ya'ni xorijga kelgan turistlar oddiy o'zbek uylariga borib ovqatlanish yoki bo'lmasam ularda urf-odatlaridan bahramand bo'lish imkoniyatini beradi. Masalan, Airbnb'ni bilasiz, bu turistlar o'sha platformaga kiradi, ariza beradi va joy topadi uxlashga. Bizniki ovqatlanish, madaniyatdan bahramand bo'lish imkoniyatini beradi bizning platformamiz. Masalan, Urgutga borsa qurt tayyorlash imkoniyati bor. Turistlar ko'radi, e'lon berilgan bo'lsa qurt tayyorlash sezoni bor. Bizda kelsalaring birga qurt tayyorlab, uni yeb ko'ramiz desa borsa bo'ladi. Yoki kimdir ko'pkari qilayotganda e'lon berib qo'ysa bo'ladi. Yana kimdir Xorazmda tuyani sutidan qimiz tayyorlasa, o'shunaqa davrlar bo'ladi-ku, o'ziga xos. O'shanda mahalliy turizmni rivojlantirishga, aholi sharoitini yaxshilashga yordam beradigan platforma yaratyapmiz hozir. Oldingi yillarda startaplar faqat g'oyalarga pul tikilgan bo'lsa, ya'ni grantlar berilgan bo'lsa, yo'q. Hozirgi kunda biz boshqacha ish qilishimiz kerak. Ya'ni oliy ta'lim muassasalari startaplarning asosini qilib beradigan, oliy ta'lim muassasalarini talabalari eng yaxshi startaplar ular chiqishi kerak.
startap ekotizimini asosini oliy ta'lim muassasalari egallashi kerak degan bir taklifni bergandik. O'sha xuddi mana shunaqangi taklif bilan R&D degan tushuncha O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qarorida kiritildi. Yana bir narsa, O'zbekistonda 2030-yilda yoshlar qanaqa bo'lishi kerak? Mana shuni konsepsiya sifatida biz taklif qildik. Birinchidan farovon bo'lsin, prosperous, ya'ni boy bo'lishi kerak, o'zining ishi bo'lishi kerak. Ikkinchidan sog'lom bo'lsin, uchinchidan bilimli bo'lsin, well educated va to'rtinchidan eng muhim narsa bu milliy qadriyatlarga sodiq bo'lishi kerak. Va mana shu konsepsiyaning asosida biz strategiyani shakllantirdik. Maqsadli ko'rsatkichli yangi formatdagi juda ham har doim faxrlanamanki, yangi formatda O'zbekiston Respublikasining o'tgan yili 394-sonli prezident qarori, undan tashqari 201-sonli prezident farmoni chiqdi. O'sha strategiyani shakllantirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasida. O'shandan keyingi birinchi chiqadigan strategiya bizaniki bo'ladi. Yoshlar strategiyasi bo'ladi va juda ham katta muhim qadam hisoblanadi. Bu ham faxr. Oiladagi tenglik sog'lom va barqaror jamiyat taraqqiyotining mustahkam poydevori hisoblanadi. Bugungi kunda ayollar ta'lim, ilm-fan, tadbirkorlik va davlat boshqaruvi kabi sohalarda faol ishtirok etib, jamiyat taraqqiyotiga munosib hissa qo'shmoqda. Ularning bilim va salohiyatini rivojlantirish, huquq va imkoniyatlarini kengaytirish esa ijtimoiy adolat va barqaror rivojlanishning muhim sharti sifatida namoyon bo'lmoqda. Shu nuqtai nazardan ayolning jamiyatdagi o'rnini e'tirof etish, uni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish, barkamol avlodni tarbiyalash va mamlakat kelajagini ta'minlashda hal qiluvchi ahamiyat kasb etadi. Bizda oila o'zaro hurmatga asoslangan, lekin bu hurmat deganda ya'ni qat'iyan faqat oilada erkak kishi gapirishi kerak degan emas yoki u bir pog'ona yuqori, ayol kishi bir pog'ona past degan narsalar qat'iy chegaralar asosida emasda. Ya'ni aytmoqchi bo'layotganim, agar men lavozimim oshib ketsa yoki ko'proq loyihalarda qatnashsam, bu turmush o'rtog'imda menga nisbatan bir g'azab uyg'otmaydi. Qaytaga men qanchalik yuqorilasam, shunchalik xursand bo'ladi. Agar qilayotgan ishlaringiz oilani rivojlanishiga, oilani totuvligiga, tinchligiga va birgalikda rivojlanishga olib keladigan bo'lsa, bu yerda g'arbona qarash, sharqona qarash degan narsa bo'lmasligi kerak. Agar faqat sharqona yashab, lekin oilada ayol kishi baxtsiz, oila hech narsaga erishmasdan parokandalik uchrayotgan bo'lsa, unaqa sharqona hayotda ham menimcha keragi yo'q deb o'ylayman. Ikkalamiz ham juda raqobat yaxshi ko'radigan yoshlardan bo'lganmiz. Shu bir-birimiz bilan turmush qurganimizcha ham, o'zi hozir ham qayergadir sinfda ham o'sha doimo yaxshi baho olish, boshqalardan yuqoriroq darajada bo'lishga harakat qilgan bo'lsak, universitetda va hokazo stipendiyalar olganmiz. O'sha ular ham tanlovlar asosida bo'lgan. Lekin shunaqangi bir-birimizga xulq-atvorimiz mos tushganki, birimizda bo'lgan yutuq bu ikkinchimizni ham yutug'i degan tasavvurni biz shakllantira olganmiz. Juda ham katta imkoniyat bo'lgan. Chunki ba'zi bir hollarda bor, Xadicha o'zining sohasida, ta'lim sohasida ko'proq tadqiqotlar qiladi, ta'lim sohasida o'zining ilmiy ishlarini olib boradi, faoliyati ham aksariyat hollarda ta'lim sohasida. Meniki o'sha innovatsiyalar, startaplar, tadbirkorlik. Shuning uchun bir-birimizni to'ldirganmiz har doim. Oramizda ham bunaqa debatlar bo'ladi, muhokamalar, yutuqlar bo'layotgan payti hech qachon qarshi chiqmaganmiz bir-birimizga. Yoki ish faoliyatida nimadir kimdirlar bilan suhbat, xizmat safarlari, uzoq xizmat safarlari bo'lib qolishi mumkin. O'zim ham davlat ishida ishlayman, davlat xodimiman. Hadicha ham xuddi shunday. Shuning uchun bir-birimizni tushunamiz va janjal bo'lmaydi. Va yana bir qiziq keys ovqat tayyorlash. Nonushtalarni o'zim tayyorlayman. Kechki ovqat, tushliklarni Hadichani o'zi tayyorlaydi. Shunaqa bo'lishib olganmiz. Kelajakda meni ko'rish xohlaydigan eng katta orzuyim o'zbek xalqini farovon ko'rish, hamma harakatchan bo'lsa va hamma o'zini eng yaxshi tomoni bilan shu vatanimizning ravnaqi uchun bir yelkadan bosh chiqarib, kelajakka pozitiv nigoh bilan qarab, qanchada o'zini darajasida kichkina bo'lsa ham hissa qo'shib yashayotgan va butkul faqat o'zini manfaati uchun emas, boshqalarning manfaati uchun ham kuyib, yonib yashayotgan xalqni ko'rishni xohlayman va mana shu ular moliyaviy tomondan ham, aqliy, psixologik, jismoniy tomondan ham yetuk darajaga yetgan odamlarimiz bo'lishini xohlayman va shunaqa darajaga yetishganda o'zimda ham kichkinagina bo'lsa ham hissam bo'lishini ko'rishdi. Shu bilan buni hamma bilish shart emas. O'zim bilib faxrlanishni xohlayman. Har bir inson ertaga yoshlar siyosatida olib qaraydigan bo'lsangiz, 20 milliondan ortiq yoshlar ertaga
rahmat aytadigan ish qilishimiz kerak. Biz bo'ynimizda, mas'uliyatimizda shunaqa narsa bor. Bunga erishish uchun umr ketish kerak. Har doim sizni ismingiz yoki siz haqingizda o'ylashganda qaysidir bir o'zgarish, qaysidir bir omil yoki qaysidir bir yaxshi xotira eslatish kerak. Mana shu asosiy maqsad. Bugungi yoshlar yurtimizning eng katta boyligi va taraqqiyot tayanchidir. Ularning bilimga chanqoqligi, tashabbuskorligi va amaliy g'oyalari mamlakat ravnaqiga xizmat qilmoqda. Ana shunday faol yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ular uchun imkoniyatlar yaratish esa yorug' kelajakning eng muhim kafolatidir.